İsmail Hakimi Jo'rabekov milletimizi ko'zgusi deb bilaman. Bunday insonlar 100 yilda bitta tug'iladi. Davlat va jamoat arboblari respublikamizda ko'p bo'lgan. Lekin bu inson yo'qishganlar juda kamdan kam. Nafaqat O'zbekistonda, balki qo'shni davlatlarda ham katta obro'-e'tibor qozongan Ismoil Jo'rabekov 1931-yilda yer yuzining sayqali deya ta'riflangan Samarqand shahrida tug'ilgan. Mening ota-onam intelligent семья. Otam ko'p yil rahbar bo'lib ishlagan. Rais polkovnikda ishlagan, selxoz xo'jaliklarida ishlagan. Ana şimdi bizde otamız intelligent ne odam. Hürmat, ciddi katta hürmata. Onam, uyam intelligent ne. Lekil de mahazaykaydı. Bizler yetişte bolaydık bizler uyuda. Hamasa, olayım olayım ot. Hamasa injiner, hamasa doktor ana şuna ka. Bilasizmi, bu tarihte juda ko'p mashhur odamlar o'tgan. O'zidan yaxshi nom qoldirgan son sanoqsiz vatanimizning tarixida ko'p. İsmail Hakim Jo'rabekovga keladigan bo'lsak, bu kishi birinchi rahbar bo'lmaganlar respublikada. Sharof Rashidov paytida bu kishi sahnaga chiqqanlar. Undan keyin Inomjon Buzurukovich Usmonxo'jayev paytida ishladilar. Rahib Nishonovich paytida ishladilar. Uzoq vaqtlar 30 yilga yaqin Islom Abdug'aniyevich Karimov bilan ishladilar. Mana yoshlari ulug' bo'lganiga qaramay, yangi rahbarimiz Shavkat Miromonovich ham u kishini e'zozlab suv xo'jaligi, qishloq xo'jaligi oldidagi katta xizmatlarini inobatga olib, shu suv xo'jaligi vazirini maslahatchisi qilib ishga taklif qilgan. Men Ismoil Hakimovichni 1976-yilda Olot rayonida HBK qurganmiz. Olot Karakul rayonida Vazirlar Mahkamasining zamisitiri qurilish bo'yicha edilar, kelib obyektimga keldilar. Soradılar, sen kimsin? Ben dedim, ben upravlayışımım. O kişi dedi ki, yok, spesial insinlima dedi. Ben kuruçumum desem, yanında da gelip miskiliyeke bor mu dedi. Bor dedim, o gün dedi, aldım. Ben de şunu zedeşini halkı vergin dedi, alıp cevabını verginden ki, sen buna geplese bularken dedi. 1955-yilda Toshkent irrigatsiya va qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislari institutini bitirib, Pastarg'om tumanidagi bir xo'jalikda gidrotexniklikdan ish boshlagan Ismoil Jo'rabekov keyinchalik tuman suv xo'jaligi boshqarmasi boshlig'i, Samarqand viloyati qurilish montaj boshqarmasi bosh muhandisi va boshlig'i 1972-yildan e'tiboran O'zbekiston Respublikasi Meliorasiya va Suv xo'jaligi vaziri o'rinbosari va vaziri lavozimlarida faoliyat olib bordi. Uning Suv xo'jaligi vazirligidagi faoliyati qaynoq kechdi. O'sha paytda O'zbekistonning birinchi rahbari bo'lib ishlagan Sharof Rashidov Ismoil Jo'rabekovdagi tirishqoqlik va tashabbuskorlikni ko'rib, unga qishloq va suv xo'jaligi sohasida jiddiy o'zgarishlar qilish kerakligi haqida topshiriqlar berdi. Shu rahbar qanaqa rahbar bo'lmasin, birinchi navbatda o'ylash kerak, uzoqda o'ylash kerak. Ertaga nima bo'ladi, endi nima bo'ladi? Mana shuni o'ylash kerak. Agar buni o'ylamasa, ish bo'lmaydi hech qachon. 5ta rahbar bilan ishlaganman. Lekin ochiq aytaymi, eng ko'p respublikaga xizmat qilgan kim? Sharof Rashidovich. Mana shu zavodlarda kim qurgan? Fabrikalarda kim qurgan? Rossiyadan olib kelib joylashtirgan kim? Sharof Rashidovich. Mana bitta misol sizlarga. Navoiy O'zbekistonda hozir ekonomikaga, byudjetiga 30% pul kelayotgan qayerdan? Navoiydan keladi. Kim shuni tashkil qildi Sharof Rashidovich? Cho'l, hech bala yo'q. Lekin Moskvaga borib Sharof Rashidovich mana shuni qo'ymasdan tushuntiraverib,
hammasini oldiga borib, birolarda ko'rgan Moskvada. Birolarda Sharof Rashid shuni qilmasa bo'lmaydi. Shu Sharof Rashid xizmati bilib qolsin butun O'zbekiston, to'liq Navoiy oblasti xizmati Sharof Rashid. Birinchidan oltin, ikkinchi uran degan narsa bor. Bu uran bizda ishlab chiqaradi, lekin pirvichna obrabotkani Qozog'istonda qiladi, qayta ishlash. Lekin bu uran eng katta topliva. Eng katta bu oružiya. Oltin bo'yicha 4-chi o'rin, uran bo'yicha 6-chi o'rin. Dunyo bo'yicha boshqalar to'sqinlik qilgan, lekin Sharof Rashid borib Moskvada shuni isportlab berib, shuni qildirgan. Bu O'zbekistonda ko'zga ko'ringan suv inshooti bo'lsa, hammasi uning hissasi bor. Andijon suv ombori, hozir Andijon GES deymiz, Tuyamoyin GES chiqib, O'zbekistonda qanday suvga tegishli nima bo'lsa, hammasida Ismoil Hakimovning hissasi qo'shilgani bor. Juda talabchan, kechasi kunduzi ishlaydigan, sutka 24 soat bo'lsa, unga yetmas edi. Bu tang 1-2 soat qo'shilsa, uni ham ishlar edi. Kechasi kunduzi shu komandirovka, bizda ham Haydar edi, o'zi ham boshida turar edi, tinimsiz odamda. Ana shu hech esimdan chiqmaydi. Bu qishloq xo'jalik mashina sozligini mahalliy injenerlar bilan mustahkamlash kerak, Sharof Rashid dedilar. Sharof Rashid shu masalalarni ko'tarib, o'sha Kreml oldida Toshkentda motor zavodi quriladigan bo'ldi. Bu juda o'rinli taklif bo'lgan. Bu vaqtda bu kishi o'sha suv xo'jaligi vaziri edilar. Aytmoqchimanki, bu odam bilan ishlash juda ham oson. Shu savollarni tayyorlab, mana shunday o'sha majlislarni tayyorlasak, bu kishi juda uzog'i bilan 35 juda katta bo'lsa 40 minutda masalan 1 2 3 4 deb masalani hal qilardilar. Bironta masala ochiq qolmas. Sharof Rashidov vafotidan keyin O'zbekiston miqyosida talatop, qama-qamalar davri boshlandi. O'zbekiston Kompartiyasi Markaziy Qo'mitasining bir nechta sekretarlari, hatto O'zbekistonning o'sha paytdagi birinchi rahbari bo'lib turgan Inomjon Usmonxo'jayev ham qamoqqa olindi. Gidlyan va Ivanov degan qatag'onchilar tomonidan minglab vatandoshlarimizga jinoyat ishlari qo'zg'atildi. Lekin ana shunday o'ta murakkab va qaltis vaziyatda Ismoil Jo'rabekov asta-sekinlik bilan mas'ul lavozimlar pillapoyasidan yuqoriga ko'tarilaveradi. Qanday qilib u jon saqladi o'shanda yoki Moskvadan kimlardir ishga solindimi? O'zbekistonni qamadi o'zbek xalqini. O'zbek xalqining obro'yini tushirgan bu Moskva, Gidlyan Ivanov. Shuncha odamni qamadi. Men komissiyadan raisi bo'ldim. Baxlobkovim deyolam, ana shu reabilitatsiya komissiyasining raisi bo'ldim. 3400 ta odam turmadan chiqarganman. Mana shu ikkita odam Gidlyan Ivanov ularning komissiyasi 4000 odamni qamadi. Lekin ular Ismoil Hakimov Jo'rabekovni qamolmadi. Nima uchun qamolmadi? Gidlyan Ivanovlar. Sababi nima? Ba gap shunda menda bir narsa, men tilim bordi. Men ularga sportda qilib berardim. Men ham chaqirgan Ismoil Jo'rabekovning boshida ham qora bulutlar keza boshlaydi. Ana shunday kezlarda Moskvaga KPSSning 24-chi sezdiga Ismoil Hakimov Jo'rabekov delegat sifatida taklif qilinadi. Ana shu borada aytish kerakki, davlat va jamoat arbobi, iqtisod fanlari doktori professor Mavlon Umrzoqovning Ismoil Jo'rabekov haqidagi maqollaridagi ayrim fikrlarni keltirib o'tmoqchimiz. O'sha Moskvaga borgandan keyin o'sha paytdagi Turkmaniston Kompartiyasi Markaziy komitetining birinchi kotibi bo'lib ishlayotgan Safar Murod Niyozov Ismoil Hakimovning boshda o'tayotgan voqealardan xabardor bo'lgani uchun uni aytadiki, kechqurun meni Moskvadagi Rossiya mehmonxonadagi xonamga keling, siz bilan gaplashamiz dedi. Chunki Ismoil Hakimovich bilan Safar Murod Niyozov Amudaryo suvlaridan foydalanish bilan bog'liq bir necha tadbirlarda ilgaridan birga uchrashgan, ko'rishgan va munosabatlari yaxshi edi. Xullas, kechga tomon Ismoil Jo'rabekov Safar Murod Niyozovning xonasiga boradi, ular o'tirib suhbatlashadilar. U kishi aytadiki, agar xohlasangiz, men sizni Turkmaniston SSR Milliy Soveti raisining birinchi o'rinbosari lavozimiga taklif qilaman. Undan keyinroq esa sizning nomzodingizni
Mister Oliy Sovet'e deputatlikka tavsiye qilamiz va ana shunda ma'lum ma'noda siz bunday jinoiy harakatlardan qutulib qolishingiz mumkin degan taklifini aytadi. O'shanda Ismoil Jo'rabekov aytadilarki, menga imkon bering, men vatanimga borib o'ylab ko'raman dedim. Ana shundan keyin Toshkentga qaytib kelgandan keyin tez orada o'sha paytdagi O'zbekistonning birinchi rahbari bo'lib ishlayotgan Rafiq Nishonov Moskvaga ishga olinadi va SSRning so'nggi lahzalari nafas olayotgan paytlari edi, qulash jarayonlari boshlangan edi va buni sezgan SSRning bosh prokuraturasi tergovchilari Idlan Ivanovlar ham asta-sekin Toshkentdan Moskvaga qocha boshladilar. Ana shunday qilib Ismoil Hakimovich Turkmanistonga ishga bormasdan o'zini vatanida qoldi. Man aytdim bir marta, "Vy chto khotite? Vy khotite, chtoby u podnozhiy O'zbekiston bol? Eto vam ne udastsya", debdi man Gedryanga. "Vam ne udastsya, i vy mne posadit ne mozhete", debdi. "Potomu chto srazu narod podnimet na nogi. Eto ponimayte?" Ana shunday qilib qo'rqqanlar ular, qo'rqqanlar. Sharof Rashidovich bo'lgan vaqtida Rossiya hech nima qila olmardi. Politbüro hech nima qila olmardi. O'zbekistonda huquqi ham yo'q edi. Hech nima qila olmardi. Sharof Rashidovich bo'lgan vaqtida. Sharof Rashidovich o'lgandan keyin ularda qo'l ochildi. Moskvani nima xohlasa shuni qilaverdi. Usmon Xo'jayevmi? Hech nima qila olmaydi. Lekin Ozmas Karimov haliga to'sqinlik qildi Moskvaga, haliga baribir bo'lmaydi. Moskva yomon ko'rgani shuki, Sharof Rashidov o'zining fikri bor edi. Davlat va jamoat arbobi Mavlon Umrzoqov bilan birgalikda Inomjon Buzurukov Usmon Xo'jayevning o'limidan oldin u kishini huzurlariga borib, ancha vaqt suhbatlashganimizni va men Usmon Xo'jayevga o'sha O'zbekistonimizni tarixida qora bir sahifa bo'lib qolgan 16-chi plenumdagi uning nutqini eslatdim. Shu nutqni o'z xohishingiz bilan yozdingizmi? O'zingizni yuragingizdan chiqqan gaplarmidi deganimda Inomjon Buzurukov aytdilarki, "Yo'q, bu doklatni, nutqni menga Ligachov bilan Abdullayevlar yozib berishdi va shuni o'qiysan deb majbur qilishdi" dedi. Shunda men aytdim, "Agar shu doklatni, nutqni o'qimaganingizda nima bo'lardi?" desam, u kishi aytdilarki, "Meni qamataman, bola chaqayni qamayman deb qo'rqitdi" dedi. Men aytdim, "Baribir siz qamaldingiz-ku. Ana shu nutqni sizning qo'lingizga bergandan keyin minbarga chiqib, hurmatli vatandoshlar, bu nutq meni ustozim O'zbekistonimizni taraqqiyotga juda katta hissa qo'shgan Sharof Rashidov shaniga bitilgan tuhmatlar. Men buni o'qimayman, bosh tortaman" deganingizda siz O'zbekistonning milliy qahramoniga aylanar edingiz degan fikrini aytdim. Ismoil Jo'rabekov esa shu fikrga o'zlarini munosabatlarini bildirdilar. "Juda to'g'ri aytdingiz. Men Usmon Xo'jayevni juda yaxshi bilaman. U qo'rqoq. Tushundingizmi? Shuning uchun buni ayta olmardi. Yozib bersangiz ham o'qa olmardi bu. Men uni hurmat qilaman, lekin mana shu tomondan haligi. O'rinda siz bo'lsangiz shunday qilarmidingiz?" "Men umrida qilmardim. Ot tashlasam qilmardim. Ammo meni qanaqa ahvolga tushirgan bular? Hech nima qila olmadi-ku. Bular qirib ketdi O'zbekistonda. O'ylamay bitta qamat deb. Ekonomikani sinishlar o'ldirdi. Shular ikkalasi. Kadrlardan hammasini oyog'ini sindirdi. Mayib qildi kadrlarni. Mana shu ikkalasi. Hali ham bularni bir jinoiy javobgarlikka tortish iloji yo'qmi?" "Yozdik. Yozdik. Gidlandi ustida bizlar katta material jo'natgandan keyin shu iltimos qilishini javobgarlikka tortishga. Gidlandi nima qildi? Qochib ketdi Armanistonga. Moskvada familiyasi Islom tipda rusdi. Turib plenumda, shu Moskvadagi plenumda ikkalasini ham rasvo qildi. Gidlandi ikkalasi deb zyatishniki. Но узбекский народ на колени поставили. Обнищал узбекский народ ради вот этих двух негодяев, деп сөзге чыккан. Мен госпланда орынбасар болганымда менге Агарик деген адам биринчи зам чакырып тапшырык берди. Госпланда һәммә нәрсә, һәммә мәгълүмат бар. Сез менге менә Жорабеков хакыда Najim Rakimovich Hamrayev haqida menga buni shunaqa tayyorlab berasan, bularni qamash kerak. Men aytdim, "Xo'p" dedim. Islom Abdiganich o'tiribdi yonida topshirib. Men unga qaradim. "Nima? Bajar" dedi. Men keyin endi tayyorladim. O'zbekiston bo'yicha qancha ishlar qilingan,
şu kişilerin başçılığı da, şu kişilerin taşabısı bilen. Yine takım beni çakırdılar da, Karim'i buldurdu. İslam abi gene şeyi beni. Üç gündenken çakırdı da, İslam Abdüganiyeviç, dayete zapiske говорит, Джурабекова не сажать надо, говорит, ему орден надо давать. Я говорю, правильно говорю, давно говорю, пора орден надо давать. Ислам Абдуганиевич по нам легко отрубить, если не мастан. Ну, я вечно все делал, мы да, лар Москва-дан кеген, хаммага, хожалик турган, поэтлерда. Я говорю, вы знаете, у вас мама есть? Ну, при чем тут мама? Я говорю, для меня, говорю, водное хозяйство, как мама. Вы мне поручили, чтобы я про маму сказал гадости. Во-первых, я говорю, в Узбекистане, говорю, каждый второй километр ЛЭП, каждая вторая подстанция, каждый второй квадратный метр жилья построено водниками. Может, недостатки есть, но, говорит, человек это не святой. Вы возьмите его биографию, посмотрите. Он, говорю, 5 лет один раз в отпуск ходит. Я говорю, вы что, говорю, уходите. Я говорю, пожалуйста, деп тұрып кеттім. Шыннан кейін оны тынш қойдылар. Davlat idoralarining eng yuqori lavozimlarida ishlashga talpinganlar ko'p bo'ladi. Avvalo, unga yetish qiyin. Yetganda esa uzoq muddat mansab kursisini saqlab qolish undan da murakkab. Ammo Ismoil Jo'rabekov katta lavozimlarga erishish bilan cheklanmasdan O'zbekistonni boshqargan 5ta birinchi rahbar bilan til topib ishladi. Mansab kursusida uzoq o'tirdi. Bunga u qanday erishdi? Uning sir va sinoatlarini tahlil qilamiz. Ismoil Jo'rabekov O'zbekistonning 5ta birinchi rahbari Sharof Rashidovdan tortib va bugungi amaldagi prezidentimizgacha bo'lgan rahbarlarning hammasi bilan birga ishlagan. Va aytish kerakki, ularning hammasini ko'ngliga yo'l topgan va hammasi bilan til topishgan yagona davlat va jamoat arbobi desak bo'ladi. Chunki rahbarni qoshqog'iga qarash, rahbarni buyruqlarini so'zsiz bajarish uning qo'l ostidagi har qanday xodimga ham oson emas. Ayniqsa xulq-atvori, xarakteri, dunyoqarashi mutlaqo murakkab bo'lgan rahbar bo'lsa, uning qo'l ostida ishlashdan og'ir ish yo'q. Lekin Ismoil Jo'rabekov 5ta rahbarning hammasi bilan til topisha oldi va hammasi bilan birgalikda eng katta lavozimlarda ishladi. Bizning nazarimizda mamlakatimizda uzoq yillar katta lavozimlarda ishlagan Ismoil Jo'rabekovga o'xshagan boshqa birorta rahbar bo'lmasa kerak. Ismoil Jo'rabekov aytish kerakki, ana shu rahbarlarni hammasi bilan til topishida, ularni ko'ngliga yo'l olishida va hatto aytish kerakki, mamlakatda qamoqxonalar boshlanganda ham unga hech kimning tegmasdan u katta lavozimlarda yana faoliyatini davom ettirishida ham ma'lum ma'noda demak mulohazalar paydo bo'ladi. Ismoil Jo'rabekovni qanaqa fazilatlari, qanaqa o'ziga xos tashkilotchilik yoki rahbarlik qobiliyati bo'lganligi uchun u eng murakkab jarayonlarda ham eson omon o'z ishini faoliyatini davom ettirgan. Unda qanaqangi jihatlar va boshqa rahbarlarda uchramagan qanaqa fazilatlar bo'lgan ekan degan savol ham tug'ilishi tabiiy. Ismoil Hakimovich nima uchun hamma bilan ishlay olgan? Hamma ozgina tekshirtirib ko'rdi. Nimasi bor, nimasi yo'q, bolasi qayerda, nimasi berda, uyi bormi, joyi bormi, keyin qarayaptiki, hech narsa bo'lmagandan keyin toza ekan deb tinch qo'ydi. Ismoil Hakimovichni bitta odati bor. Men u kishini 80-yinchi yildan beri bilaman. Mana 43 yil bo'ldi. Bir aylanib. Bu odam shu rahbar oldiga kirganda aniq masalalarni kelishib olardilar. Masalan, qayerga borsa, Xorazmga borsa qanaqa ishlarni qiladi? Qoraqalpog'istonga borsa qanaqa ishlarni qiladi? Mana shuni har bir masalani yechimi qanday bo'ladi deb rahbarga aytardilar. Shu qanaqadir mashinada borsa ham, o'shanda telefon bo'lardi. O'shatdan turib telefon qilganlarga men o'zim guvoh bo'laman. Mana shunday qilyapmiz. Shunga qanday qaraysiz? Mana shunday deb masalalarni aytardi. Albatta, yechimini topardi bu odam. Odam uzoq ishlagani uni o'sha sohani yaxshi bilishidan keyin haligi mijg'ovlab masalani shu chuvalashtirib yurmaydigan odam edi-da bu kishi. O'zi ham mana shunaqangi ishni aniq, tez va sifatli bajaradigan
vaqtida bajaradigan, haligi va'davoz, aldoqchi, yolg'on gapiradigan odamlar umuman yomon ko'radi bu odam. Endi bir so'z bilan aytganda, har bitta rahbarga yaxshi mutaxassis kerak, yaxshi inson kerak, yaxshi fidoyi odam kerak, yaxshi vatanparvar inson kerak, har bitta inson. Shuning uchun bu İsmoilga o'ta kuchli mutaxassislar, ham suv xo'jaliklari bo'yicha, ham qishloq xo'jalik sohalari bo'yicha. Shuning uchun bu odam haqiqatda o'sha paytda nezaminim yo'q inson bo'lgan. Keyin o'zini fikriga ega odam bo'lgan bu ham. O'zini fikrini qo'yib aytardilar. Bu bunaqa emas bunday. Nihoyatda obro'lari katta edi respublikada İsmoilga. Hammasi bilan ishlaganman. Lekin ochiq aytaman. Menga qarshi ham rahbarlar bo'ldi. Mani bittanda tomonim bor, birovga zavisim emasman. Ikkinchidan ishimni 100% bajaraman. Bajaraman. Qaysi sohada bo'lsa bajaraman. Sovet zamonida va mustaqillik davrida ham mas'ul davlat mulozimi bo'lib ishlagan Ismoil Jo'rabekov qishloq va suv xo'jalik tarmoqlarida tinim bilmadi. Mamlakat miqyosidagi eng muhim qurilish inshootlarining sifatli va muddatidan oldin qurib, ishga tushirishda jonbozlik ko'rsatdi. U O'zbekiston Respublikasi bosh vazirining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlagan paytda va undan oldin ham eng murakkab masala va muammolarni yechishda hal qiluvchi rahbar sifatida joylarga yuborlar va muammolarni bartaraf eta olardi. İslam bugün zvant kılıyordu. Yiyecek nimetlerine. Bitirmez. Tam skandal. Мост завоевали dedi. Ben düşünmedim. Как можно завоевать мост? Yarım bizarınki, yarım biz Afganistan kıldı. Ya dedi. Şu uzun samolotum vardı o vakta. Uçup varsam. Şu köprükte işaninleri. Köprük 740 metre. Bizar çeyreğe tamamımızda 200-300 metre otken. Ayollar, bolalar boshqasi emas. Yig'laganini ko'rsangiz, hali ming marta rahmat ism bir bolalariga. Shu bir shunday devor qilib o'rab olib qo'ymadi o'tkazishga. Bu ayollar hammasi o'tib O'zbekistonda qolmoqchi bo'lganda, boshqa iloji yo'q edi-ku. Ularni yana chegarasiga qaytarib, ularga avqat berib, kiyim berib, ana shunda tinchishgan bo'lardi. Shu paytda prezident telefon qilib Jo'rabekov ketdiki, ko'prikni portlatasizlardi. Bu yoqqa hech kim o'tish kerak emas dedi. Endi Ismoilga ketdiki, endi dedi, o'tdi mahkamladik. Mostni umuman hech kim pasha o'tmaydi, yoqib tashladik. O'tdi Amudaryo farvater bo'yicha hamma tegishli xavfsizlik masalalari bo'yicha chora-tadbirni ko'rdik, deb aytdilar. Shuning uchun portlash shart emas deb aytdilar. Shunda haligi prezident endi men haligi familiyasini otini lavozimini aytmayman. Shu yerda bitta vazirlardan bittasi telefonni oldi, telefonni prezident so'radi bellaringga. Telefonni olib unga hali topshiriq bo'ldi. Portlatasizlar desa, "Yes, tovarish komandachi, zarvat moz" dedi. Şimdi İsmail'e gittiler ki, ya şaşırmaların. Ben durumdan, ben bitti rehber ben. Ben özüm prezidentine bağırıp yapacağım ben. Prezidenti aldı ki bağırıp, hoşuna hem bazen düşündürdüler. Düşündürüş gayetli ettiler ki, şimdi bu Orta Asya'da münaki bir inşaat bırakmadı. Ne Tacikistan'da, ne Türkmenistan'da, ne başka Kazakistan'da buna köprülü yoktu. Çünkü bunu saklap kalması bu mesele. Dip ettiler. İkinci mesele İsmail'e ettiler ki, prezident ki, dünya sırası masrafı informasyonları kanakengidir, NATO'ya baka verirdi bunu. Şunun için biz hani Özbekistan'ın obrosu benim için fütüriyet kaç mümkün. Diken de iki gün, şunun için İsmail'e ettiler ki, endi bir qo'shoq qonimdan kechasi mashaqa portlatmadim. Lekin hamma chora-tadbirlarni ko'rdik, birontasi bu yoqqa o'tgani yo'q.
Degende keyin prezident ularni yelkasidan qoqib, quchoqlab rahmat deb qilib chiqarib yuborganlar. Agar kim men buni quloqqa gapga quloq solsaydim, ko'prikda qancha odam vodi otmasardim men. Qo'ymadim ku shuni. Hech qay bitta o'xab ota olmadi. Militsiyalar yaqib qo'ymadi. Hammasini haydab yubordi militsiyalarda. Xorazmga borganmiz, o'sha Xorazmga borganda bitta epizodda aytay. Shu borsak Turkmanistonda birinchi sekretari G'ofurov keladigan bo'lib qopti vertolyotda. Qo'shni viloyatda ekanlar, shu suv masalasida shu keladigan ekanda. Keyin aytdim, Muqiddin dedi, boramiz o'sha qada dedi. Madiyar aka degan, Xudoybergenov degan birinchi sekretarni o'sha qada bordik. Ikkalasidan ham ko'proq Ismoil aka gapirdi o'kishida. Vazir edilar. Mehmon mana shunday deb biror masalani ko'tarsa, bo'ldi, mana shu qilamiz. U kishini tomonidan oldilar. 5 ta savol bergan bo'lsa, 5 ta savolga ham Turkmanistonda aytilgan masalalar sizniki to'g'ri, shunday qilamiz. Xo'p bo'ladi deb turdi bu kishi. Keyin aytdiki, hammasi hal bo'lgan ekan, nima qildim men bu yoqqa kelib? Choy poying bormi dedi, bu ichaylik dedi. Ismoil Hakim ishdi, choy bor dedi. Bu Madiyar choy ham bermaydi deb hazillashdi. Mana qarang. Endi o'sha o'tirganda Ismoil Hakim ish, siz nega dedi bu hamma bizni aytgan narsalarimizni hammasini sizniki to'g'ri deb aytdingiz. Sharof Rashidovich aytganlar, qo'shnilarda nima so'ragan bo'lsa, shuni 100% hal qilib berishimiz kerak. Biz unaqa tortishmaylik. Ular bizga shu savol bilan qo'ysa, demak, o'sha savolni hal qilishimiz kerak deb aytganlar deganda, shu o'rindan turib Sharof Rashidovichga katta rahmat degani hali-hali ko'zimdan oldan ketmaydi. Orol dengizini qurishiga bevosita Sharof Rashidov va Ismoil Hakimov Jo'rabekovning ham hissasi bor, chunki ular haddan ziyod qo'riq va bo'z yerlarni o'zlashtirdilar paxta ekish uchun va Orol dengiziga boradigan suvlar, Amudaryo va Sirdaryoning suvlari Orol dengiziga yetmay qoldi. Natijada asta-sekinlik bilan Orol dengizi quriy boshladi va ana shunda bevosita Sharof Rashidov va o'sha paytda qishloq va suv xo'jaligi vaziri bo'lib ishlagan Ismoil Jo'rabekovning ham hissasi bor degan gaplarni eshitganmiz. Endi ana shu gaplar nechog'li haqiqatga yaqin ekanligi bilan bog'liq mulohazalarga e'tiboringizni qaratamiz. Birinchi masalani ko'targan Sharof Rashidov Orol qurib ketyapti dedim. Birinchi Sharof Rashidov ko'targan. Kelinglar Sibirdir suvni olib kelamiz dedim. Hech kim emas Sharof Rashidov. Boshqasi hammas tinch turgan. Lekin Sharof Rashidov masalani ko'targan. Bu Orol quryapti. Bu yerda xalq yashaydi. Nima qilish, iqlim o'zgaradi. Shu masalani Sharof Rashidov ko'targan. Dokumentlar bor. Kelinglar Sibirdan tezroq suv olib kelamiz dedim. Mana gap qayerda. Sharof Rashidov aybi berdi, hech gram ham yo'q. O'zim shu dokumentni ko'rganman. Men shu tasdiqlagan vaqtda politbyuro bordi. Politbyuro meni ham chaqirgan. O'sha yerda buni tasdiqladi. Politbyuro CK KPSS buni tasdiqladi. Qurilishdi. Ish boshlagan edi. Bazalarda o'sha Navoiyda boshlagan edi. Lekin SSR tarqab ketgandan keyin taqa-taq to'xtadi. Hozir har bir uchinchi kishi, har bir O'zbekistonning uchinchi kishi shu o'zlashtirilgan yerlarda yashayapti. Agar shu yerlar bo'lmaganda hozir Rossiyada 1 million, 2 million emas, 5-6 million yerda yurishga majbur bo'lar edi. Agar biz Yaponiyaga o'xshab ham faqat qishloq xo'jaligigina emas, sanoatni ham rivojlantirganda shu odamlar majbur bo'lmasdi shuncha yerga tarmashib, faqat yer orqali hisobiga. Bu umuman SSRning siyosatining xatosi. Orolda doim ushlab turish uchun 65 milliard kubometr suv kerak. U paytda u orolning yarmisi qurigan edi. Shuning uchun uni doim 70-80 milliard kubometr suv qaytib tursak, u 30 yilda qayta tiklanish mumkin edi. A proyektning u yerdan keladigan suv 25 milliard kubometr. Shuni ham o'rtasida bizga yetib keladigani faqat 8 milliard Amudaryoga. Qolgani Qozog'istonda qoladi, qolganida Rossiyaning nimalarida. Bu bir qismi. Ikkinchisi 32 ta daryoni o'tish kerak. Tepadan, ostidan hammasi u nima oqimi, o'z oqimi bilan keladigan suv emas, nasos bilan ko'tariladigan. Bu kelayotgan suvning narxi bugungi 1 kubometr gazdan qimmatga tushadi. Uni kim asraydi, kim saqlaydi? Siyosiy proyekt edi, yo'q. Siz eshdan sizni hech kim tashlab qo'ygani yo'q.
biz bunu öyleyapız, biz bunu başaramız, bunu kılamız. Bunu başladı, eğer ısır kuvveti bugandı, belki bir nesil bugan bular diyem. Lekin o canını işlep duradigan proyekt emasdi. Sovet zamanında O'zbekiston SSR'nin hakiki paxta ekiladigan en muhim maydoniga aylandı. Xalqimizning asosiy qiladigan ishi faqat paxta ekish bilan, paxta yetishtirish bilan va paxtani Moskvaga yetkazib berish bilan shug'ullanadigan bo'lib qoldi. Paxta maydonlarini kengaytirishga Sharof Rashidov bilan birgalikda o'sha paytdagi mas'ul lavozim egasi bo'lgan Ismoil Jo'rabekovning ham ulushi bor degan gaplar ham tarqalgan edi. Bu noto'g'ri gaplar. Bu tuhmat. Sharof Rashid birinchi masalani ko'targan paxta kamaytirishga. Sharof Rashid. Aralqa qoryati qurilib ketyapti, Sharof Rashid birinchi masalani ko'targan. Keling paxta kamaytiramiz deb. Moskvada bilib qoling, O'zbekiston, Turkmaniston, boshqa joyda paxta ekmardi. Kechroq suvni hali Ozarbayjon ekishni boshladi. Xalqni kiyimtirish boshqacha qayerdan oladi? Shu paxtani hisobdan-ku. Şunun için davay hlopak, davay hlopak, davay hlopak deyip Moskva'dan basadı Sharof Rashid işte. Sharof Rashid neçin Mart'ta kurtarırken masalarına pahtanı kamaytırış. Kışlık üzerindeki ekilleri kopaytırış. Yok, bu konkret de fakt bana diyeyim ben. Tacikistan'da Fethin kedigen müstakı var. Hani şunu cüde katta kısmı yeri bugün. Kırgızistan'da 70% geçe ayrım kayalardaki ilgari umurbat turgan kayalar erigen. Bunu Rashidov bilan Jo'rabekov borib, sigaret chekib va olov yoqib eritmagan. Bu mana shu planetadagi shu issiqlik darajasining oshishi. Bu raketalar uchirilyapti, son-sanoqsiz samolyotlar uchirilyapti, temir yo'llarda teplovozlar yuribdi, mashinalar soni mana 40 yilda menimcha bir nechim bor oshir odamlarning sonini hammasini agar hisoblab ko'rilsa bu juda dahshat. O'sha paytda Sharof Rashidov 6 million paxtani biz suv yo'qligi uchun berolmaymiz degan. Buni har bir o'zbek ham biladi. Dehqonda hammasi biladi. Chunki Sharof Rashidov yonida ancha vaqtlargacha yurishga to'g'ri kelgan. Ular shu Mirzacho'lga borganda mana biz ham o'sha yerda eshitganmiz o'z quloqimiz bilan. Biz oldi Leonid Ilich Brejnevni oldiga shunaqa masala qo'ydik. Biz agar bu paxtani bunaqa baland qilsak hamma joyda bekitib ertaga ekologiya tabiat o'zgarib ketadi, umuman teskari bo'lib ketadi, shu masalani qo'yapmiz deb ular bo'lmaydigan ishni shu nimani Sibir daryolarini buyoqqa quramiz, o'tkazamiz deb mana nima bo'ldi oxirida? O'zbek xalqini, tojik xalqini, turkman xalqini aldadi, qo'ydi qirg'iz xalqini shu paxta bilan shug'ullanadigandi. Hammasini qildirib, aybni ularni bo'yniga osganday qilib, o'sha siyosatni bu abgorligi orqasidan bo'ldi. Ismoil Hakimovich Jo'rabekov zamanımızın cüdeyen bir aktif adamıdı. Bu barıbır eski Sovet zamanında Komünistik Parti terbiyesine olgan, ideolojisine yorulgan adamıdı. Lekin cüdeyen işçen, talepçen, katlı kul rahbarıydı. Bir yılı, benimce 2000'inci yıl Kasan Tümen'e geldi. Ben o şapaydı Kasan Tümen Donkar Hanas'ın rahbarıydım. Aldın beni çakırıp aldı da, hakiki g'alla tushishini bilishim kerak. Chunki biz chet eldan g'alla import qilmoqchimiz. O'zimizda g'allamiz hali o'zimizga yetishmaydi dedi. Barcha xo'jalik rahbarlarini chaqirib, bitta-bitta so'ray boshladi. Hali rahbarlar o'kishdan qo'rqib, men 500 tonna g'alla beraman, men 600 tonna g'alla beraman deb yolg'on ayta boshladi. O'shanda har safar Ismoil Hakimovich menga burilib qarardi. Men yo'q, bu kishidan bir kelim ham kelmaydi. Chunki urib bo'lgan. Bu kişiden 100 tonna keladi, bu kişiden tahmini 50 tonna keladi deyip doğru malumatı verdim. Hammasını yazıp alıp, papkasından logaritmik linikanı aldı da hammasını köpeytirip, hesaplayıp, çıkıp aynı malumatı alıp gitti. Bu kişi cüde bana şu nesilge hesap kitapka cüdeyem pişik, hemen tamamını hesap kalardı. Bu hakiki intervüçen rahbarıdı. Lekin Sovet zamanındaki mektep, konservativ administrativni boshqarish baribir o'kishdan bor edi. 1992 yil tovar xomashyo birjasi tashkil qilingandi. Men o'sha tovar xomashyo birjasida Borok Kris kontorani boshlig'i edim.
6 ay işlegenden keyin bu kişi bir de telegrammas bilen vizani yapıp taşladı ve paxta satış her xil napak qullarga o'tib ketgan ekan. O'shani yig'ishtirib olib, davlat qattiq nazoratiga olib, paxtani sotishdi, davlat o'z nazoratiga oldi. O'shanda men norozi bo'lgandim, o'kishda nimaga bu tovarni seriyaviy vizani yapıp taşladı. Bu bozor iqtisodiyotini ilk ko'rinishi edi. Balki agar hozirgacha o'sha paytdagi ishlaganda başkaça bo'larmidi degan fikrim vardı. Endi menimcha bilmayman, o'sha zamonda talab bo'lgan bo'lsa kerak, u kishi o'shanda birjani yopib tashladi. Hayotning o'qilmagan murakkab kitoblari ko'p ekan. O'ta fidoi va vatanparvar bo'lish har doim hammaga yoqavermaydi. Ayniqsa, yuqori mansab egalarining ko'pchiligi aytilgan to'g'ri maslahat va taklifni hazm qila olmaydilar. Hayotning juda qaltis talatoplaridan omon chiqqan Ismoil Jo'rabekov bu safar yon berishga majbur bo'ldi va bosh vazir o'rinbosari lavozimini tark etdi. Karimovdan bizlar janjal qilganimiz qiz ustida. Qizim ustida. Shu arzon oldinga eng oxiriga arzoni yozib ketgandan keyin ikkalamiz ana shunday bo'ldik. Birinchi marta bordim oldiga. Islom Deganish. Приведите порядка свою дочь, деда. Холумда СМБ-на документы. Озда койды, прочитайте. Кухода много, деда, койды. Индлимата. Сон яна 5-6 ой отканеген, яна олдыга борды. Яна олегилер шу хатап келді манге. Яна олдыга борды. Слава Дуганич. Вот она нарушенда делает, нехорошо. Публичный дом и так далее, и так далее. Преступлением занимается. А это я приму меры. Лекин хич канака чора курмады. Учинчи марта келдим олдыга. Учинчи марта. Маган майта, чё ты мешивайся дегеннен кин? Уш кабинетта отырып, бір барак қоғызды алып, арыза беріп, прошу освободить меня от занимаемой должности. Свои состояния, мое здоровье. Я благодарен за работу совместно с вами. Деп, кул куй бергам. Тамам. Сіз өзіңізді фазанларыңызды арасыздан Ислам Каримовты қызға ошағалда чықмады мүш қылым? Масалан, бар бір фарзанды, невараны шакілләншті, ота онаны қызматы бар да бар бір? Обязательно бар. Обязательно бар. Мана, тоғыр шүнігілер амадарай. İslam Abdüganiş'te iki kızı vardı. Lekin bilip kolikler, onu oğluyen vardı. Oğlu. Kayardaydı o? Bu, Sarı, İslam Abdüganiş birinci kutunu Rus. Moskva'da yaşayken. O şehirde yaşayıp, bana şu bitti oğlum var. Havar yaptırardı bundan? Yok. Havar yaptırardı. Niktekik. Daşı yordam vermeydi. Birinciden, İslam Abdüganiş'te hiç kimge öz fikirli adamlar yokmasıdır. Bu birincisi. Orası da bana şu bittesi şu man. Kızı da hakkı da gapirgen buluş mümkün. Lekin İslam Abdüganiç bilerdi. İsmail Hakimiç köp onun kılıyordigen işlerinden narazılı gider. Bilerdi. Bu İsmail Hakimiç'i de hoşuyor bu sayem. Barbar hak zamanda tilden çıkıp getirdi. Keyin ana o nimalarga ham, mana bularga ham Jo'rabekov yoqmasdi. U paytdagi pogoniklarmi? Bular birinchi paraxo'rlar shular. A, Ismoil Hakimovich, bizda nima bor? Paxta bor. O'g'it bor. Sotiladigan narsa shu. Bu bug'doy olib kelish kerak, shakar olib kelish kerak. Xohlaydimi, xohlamaydimi Ismoil Hakimovichdan o'tish kerak. Bu doim qarshi bo'lmasa ham harakat qilardi, bu noto'g'ri, unday qilmas, o'zimizga yetmayapti deb ana u nimalarga ham yoqmadi, o'zining fikri bo'lgani uchun ham yoqmadi. Islomov deganingizga o'zi fikri bo'lgan odam hech kim yoqmasdi. Mening fikrim, balkim men bilmagan narsa ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Shunday qilib Ismoil Jo'rabekov bosh vazirning birinchi o'rinbosari lavozimidan olinadi. Va u kishi ishdan ketgandan keyin odamlar orasida har xil gap-so'zlar va mish-mishlar tarqaladi. Bu yoki Ismoil Jo'rabekov katta jinoiy ishga qo'l urgan ekan. O'shaning uchun
onu memleket rehberi işten alıp taşlayıptı. Ve şu arada İsmail Jo'rabekov türlü memleketlerde kaçıp gitipti, yani gapler tarqaladı. Hakikaten hem şimdi bölgen idim. Hakikaten hem İsmail Jo'rabekov lavazımını alıp taşlayınken keyin memleketten çıkıp gitken idim. Ana şu savalga İsmail Jo'rabekov'nin özlerini, cevaplarını dinleyiniz. İşten gitkenden ki birinci Türkman başı, en yakın adam benim. Adam keçesi vardı aldırınca. Üçte adam, üçte maşımla gelip hap gitmekçi oldu. Birinci mavulike. Türkman başı bana çakırıp birinci mavulike çakır yaptı. Hamasını kurgu işitken de, ben vurmadım. İmam Ali. Rahman, Tacistan Prezidenti. Ha, uyum. Şunda iltimas kılıp, şunda istimat kılıp. Adamlar uyuyge yönetim, maşınlar yönetim. Kesin bana joy boş tırptı, koyamam birinci bavulda. Vurmadım diye. Uzak yıllar katta lavazımda işleyen şahıslarının tosattan mansabını terk etişi, kop hollarda onun özden kora atrafıdakilerini sarasımaga salıp koyadı. Hatta lavozimni tark etgan shaxslardan qochadiganlar ko'payadi. Kechagina soyasiga ko'rpacha to'shaganlar bir zumda yo'qolib qoladi. O'shanda ularning asl qiyofasi fosh bo'ladi. Ismoil Jo'rabekov ishdan ketgach, o'ziga nisbatan qilingan ana shunday munosabatlar uning ko'z o'ngida namoyon bo'ldi. Odamning olasi ichida deganlaridek, bunday sinovli voqealar atrofingda kimlar yurganini aniqlab berarkan. Lekin kim dostlar va samimiy shogirdlar har qanday vaziyatda ham o'zgarmaydi. Oltin zanglamas deganlari ana shunday insonlarga nisbatan aytilgan bo'lsa, ne ajab. Oyning 15-i yorug' deganlaridek falakning gardishi bilan Ismoil Jo'rabekov yana katta lavozimga qaytdi. Ko'p ishsiz yurdim. Ishsiz yurganlardan keyin Mahalli devlet masalatçısı bugünümdeki 99. yılda. Geçen 2000. yıl başları da Prezident İslam Karimov bana aldığı devlet masalatçısı Rahmanlı Temur Azamiş Alimov'u çakırdılar. Bana dediler, kışlak hocalığı, soğuk hocalığı masalları bu işe maaşlıkta işte, devlet masalatçısı lavazım kırdı ama. Zile de birinci menge soğuk verdiler. Kanaka taklifim vardı. Sonra geldim, Jo'rabekov İsmail Hakim işten dedim, bu sokağını zor bulabilen insan yoktu. Prezident buna da soru vermedi, çakırdı. Şimdi yana kandaya kılıp kayıtıp geldiniz siz? O koymadı da bana. O çakırdı. Ha, koymadı ki. Uyuyor adam Jonat'a vurdu, Jonat'a vurdu. Lekin İslam Karim başka bir arta işten lavazımını alan rahbarga sizge hoşça bir hürmet kursatıp uyuyge cönatıp kayıtıp ki demegen? Yok, hiç kimge. Fakat sizge? Sizge. Tolken ben işine yakınım. Prezidentke hop kurup kuşup etti 70 yaşlarımı değişme gayet. Kuşup etti haliki kokçili İsmail Hakim işten işten ketkerlerden ki uzun opkaşıp geldi düdü kop oldu. Lekin kabinetke oturganlardan keyin ben şu narsani guvohi bo'ldim ki ochirib bo'lib ketdi oldariga oldingi qochib kelganlar ham o'zini olib qochib kelganlar ham ochirib bo'lib ketdi kirib tabriklashga. Sababi nima deysiz? U o'z aytadi, "Moya prava ruka ti" deydi. A juda ko'pchilik yondagi odamlardan voz kechdilar-ku. Asosiy O'zbekistonda janjal bo'lgan joyda kim taniy qiladi ish Jo'rabekov. Boshqa hech kim qo'ldan kelmaydi. Qayerda janjal bo'lsa, Jo'rabekov o'sha. Masalan, sizni eng murakkab joylarga yuborgan Islom Karimov. To'liq shunday. Keyin yana agar to'polon bo'lsa, jazola, jazola degan. Hey, siz bilasizmi? Stirlay, rastrelyuy. Ot degan, ha? Mana Namanganda. Stirlay, stirlay deb telefonda. Я тебе приказываю, да? Хорошо, да? А хама гав чудак отмаган на ки, ману обрием осты. Шунан ки копрау манга ишанды бу. Хама гав шунда. Чунку ша пайтта кызы колы кыл у кши, муамбаны факат отыш билан халкнышты ойлаган да? Агар ки ман, буны кулан ка гаппе класа сайдым, коприкта канча адам ады отмашардым ман. Коймадым ку шуны. Хеч кай битта уха ват алмады. Милисалара яху коймадым. Хамасына хайда варды милисаларды. Хорошо, да?
hayot har doim bir maromda oqadigan sokin daryo emas. U ba'zan jo'shib, ba'zida to'lqinlanib, goho esa suvi loyqalanib oqadigan jo'shqin daryoga o'xshaydi, desak to'g'ri bo'ladi. Insonning umri ham ana shunday. U bir tekis, silliqqina o'tmaydi. Ayniqsa katta lavozim egasi bo'lib ishlaganlarga qiyin. Chunki ularni kuzatadigan ko'zlar ko'p. Mansab egasining har bir xatti-harakati odamlar e'tiborida bo'ladi. İsmoil Jo'rabekov haqida hujjatli film tayyorlanyapti deb e'lon berganimizdan keyin ijtimoiy tarmoqlarda vatandoshlarimiz orasida turli xil fikrlar aytila boshlandi. Ularning bir toifasi haqiqatan ham İsmoil Jo'rabekov O'zbekiston ijtimoiy hayotida juda katta nufuzga ega bo'lgan, ayniqsa qishloq xo'jaligining islohotlarida bosh-qosh bo'lgan, juda katta tajribaga ega fidoi vatanparvar rahbar deya ta'riflagan bo'lsalar, ikkinchi toifa kuzatuvchilarimiz esa İsmoil Jo'rabekov O'zbekistonda korrupsion harakatlarini shakllanishda ham uning qo'li bor va ana shu natijasida u Islom Karim paytida lavozimdan chetlatildi va jinoiy ish ochildi. U bekordan bekor behudaga ochilmagan, chunki poraxo'rlikda, korrupsion harakatlarda uning qo'li bo'lgan degan e'tirozlar ham aytildi. Ana shundan kelib chiqib biz İsmoil Jo'rabekovning safdoshlari, uni yaqindan bilgan shogirdlaridan İsmoil Jo'rabekovni ana shu jihatlarga aloqadorligi bor yoki yo'qligiga aniqlik kiritishga harakat qildik. İsmoil aka to'g'risida bunaqa gaplarni men o'zim shaxsan eshitmaganman. Lekin har zamonda shu unaqaga internetga men uncha yaxshi tushunmayman. Shu unaq bo'lsam shu shunaqa gaplarni eshitaman. Tosh otib balchiqqa bulamoqchi bo'ladiganlar juda ko'p, alamzadalar. O'zimi, ustozlarimni, o'zimdan rahbar bo'lgan odamlarga men birontasiga bir tiyin beremaganman. Va menga birov İsmoil Hakimovichga faloncha narsa qilib berdim. Mana shu borganlarda Yangiyerga ham, Jizzaxga ham ming marta borganlar. Mana shu Yangiyerda onam ovqat qilib berganlar. Olib kelganman necha marta. Hech qanaqa mubolag'asiz. Birovga ayib qo'yishdan oldin uni bilish kerak. Uni asoslimi, asosli emasmi? Bilgandan keyin u gapni aytish kerak. Agar qo'lingda hujjat bo'lmasa, dalil bo'lmasa, guvoh bo'lmasa, birovni ayblash noto'g'ri. Umuman İsmoil Hakimovichni birovni haqini yegan deb qo'limda hujjat bo'lmagani uchun ayta olmayman. Shuning uchun u odamni halol deb hisoblayman. Yo'q, u kishi hech kimni paragani bilmayman. U kishi para berishni o'zi ham bo'lmasdi. Qo'rqardi odamlar para berishga ham. Juda ham qattiq qo'l odam edi. U kishi hech kim yaqin ham bora olmasdi, para ham bo'lmasdi. Lekin davlatni rivojlantirishda qandaydir siyosatni qilgan bo'lishi mumkin. Endi u bizdan juda baland takvim mansabdagi odam, unga baho bera olmayman. Konservatoriyaning yonida ro'parasida to'rt qavatli bino bor. To'rt qavatli ham bo'lsa, uni patologi past. Ana shu yerda bizning sistema 200 ming ishlaydigan idoraning raisi shu yerda yashadi. Bu hozir mana yashagan joyi o'zi bu pensiyalarga chiqib 70 dan oshgandan keyin shu uyga ega bo'ldi. Abdulla Qodiriy ko'chasida biz o'zimiz qurgan 9 qavatli panelli joy bor. Ana shu yerda yashadi. Birinchi zam bo'lib, vazir bo'lib, uning dachasi ham bu yo'q edi, mashinasi ham yo'q edi. O'sha 70 dan oshgandan keyin shunga erishdi. Toza odam. O'zbeklarda aytadiku, poraga yaqinlashmay degan. Unga kimdir pora desa, shu kishini ishdan haydashi aniq edi. Katta lavozimda o'tirgan rahbarlarga katta manfaat ko'rish uchun biror lavozimga chiqish uchun ko'proq shu ayrim odamlarda pora taklif qiladiganlar bo'ladi-da. Sizning ish jarayoningizda ham shunaqa bo'lganmi? Sizni masalan bir odam mana deb hech qachon bo'lmagan. Yo'q. Bu hozir nima qilasiz? Nima qilasiz? Vaqt deb gaplar yo'q-da? Yo'q-da. Yo'q. Bilim bormi? O'sasan. Bilim yo'qmi? Tamom, ketdik pastga. O'zbekistonning birinchi prezidenti Islom Karim faoliyatiga baho berganda albatta adolat nuqtai nazaridan turib yondash tarafdorimiz. Ikkinchidan biz qanchalik xas qo'shlamaylik yoki o'zimizcha nimalarnidir qo'shib chatmaylik, tarix o'zining haqiqiy bahosini beradi. Uchinchidan Islom Karimov kommunistik partiya tarbiyalagan rahbar edi. Shuning uchun xolayimizmi yo'qmi, uni faoliyatida ma'lum kamchiliklar ko'zga tashlanadi.
Yine doğrusuna hiç gerek, İslam Karim özünün dastlabki prezidentlik ve umman rehberlik faaliyeti de öz atrafıge cüda tecrübeli, fidayi, vatanperver ve yetük bilimge ege bugün siyasetçi ve devlet erbablarını toplayı olgen idi. Lekin afsus ki, malum bir vaxtdan keyin unga kimlerindir, qanaqadir guruhlarning ta'siri mi yoki boshqa bir sabab mı? Xullas, o'z atrofidagi juda malakali, juda bilimdon, zukko va fidoi vatanparvar rahbarlarini asta-sekinlik bilan uzoqlashtira boshlaydi. Ularning orasida juda taniqli bo'lgan va katta nufuzga ega, obro' e'tiborga ega bo'lgan o'sha paytda bir paytlar Toshkent shahar hokimi bo'lgan, undan keyin vitse prezident lavozimida ishlagan juda katta iqtisodchi Shukrullo Mirsaidovni o'z lavozimidan ketishga majbur qilishadi. Undan keyin esa nafaqat O'zbekistonda, nafaqat Markaziy Osiyo, balki butun musulmon dunyosida juda katta nufuzga ega bo'lgan Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning uyi portlatiladi. Yaxshiyamki hech kimga zarari tegmaydi va Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf vatanını tərk etişge məhrub oladı. İslam Karimov ki, juda yaxın bo'lgan, hatta onun Erkatoy deb nom qozongan ve kadrlar siyasati bo'yicha davlat maslahatchisi lavozimida ishlagan Mavlon Umrzoqovga fitnalar uyushtirilib, qamoqqa tashlandi. Va bunga o'xshagan juda ko'p fidoi kadrlar asta-sekinlik bilan İslam Karimov yonidagi arenadan sekin-sekin tushirila boshlaydi. Buni sabablarini har kim har xil izohlaydi. Kimlardir uning yoniga noloyiq rahbar xodimlar yig'ilib qolganligi uchun o'zlaridan mavqei baland bo'lgan va fidokor xodimlarni asta-sekinlik bilan turli fitnalar bilan yo'qotadi. Deysa ikkinchi tomondan aytiladiki, Islom Karimov o'zining yonidagi juda ham katta obro' e'tiborga bo'lgan ega bo'lgan rahbarlarni o'zini joyiga ko'z olaytirishi mumkin degan xayolga borib, ularni asta-sekinlik bilan o'z mavqeidan tushiradi degan qarashlar bor. Va aytish kerakki, Islom Karimovga juda yaqin bo'lgan davlat va jamoat arbobi Ismoil Jo'rabekov ana shunday vaziyatda qanday yo'l tutdi? U Islom Karimovga o'zining yonidagi sadoqatli safdoshlari keta boshlaganda kirib, Islom Abdug'aniyevich, bu noto'g'ri bo'lyapti. Axir bularni saqlab qolishimiz kerak. Bunday noyob rahbarlar har doim ham tug'ilavermaydi degan fikrni aytganmikan yoki yo'qmi degan savolga bugun atroflicha munosabat bildiramiz. Lekin eshitgan odam o'sha gapga quloq solsa-da, men o'ylayman, Ismoil aka bilgan mana shu juda ko'p narsalarni u kishiga aytganini bilaman. Juda ko'p narsalarni. Lekin siz aytib so'rayotgan odamlar to'g'risida shularni aytganmi deb ayta olmayman, lekin aytganiga iymonim komil. Shularni tomonida turganiga iymonim komil. Bu odam aytardi. Eng birinchi shaxsga o'zini fikrini ayta olardi. Menimcha bu kishini hamma aytgan gaplariga quloq solinmagan, e'tibor berilmagan. Ochiq aytsam, kadrlarda podborda xato qilardi. Ikkinchi, Rusta bir tarbiyasi. U o'yladiki, shu tarbiya bilan Rusxro O'zbekistonda rahbarlik qilish mumkin deb. Qiyin 20 yil ishlagan bo'lsa, O'zbekiston rivojlanmadi. Qishloq xo'jaligida ham, promishlnistda ham, boshqasida ham. Men buni oldindan necha marta ketganman. Islomda g'anijda. Birinchi kolxozlar yo'q qilish, savxozlar yo'q qilish men birinchi qarshi turganman. Birinchi men qarshi turganimda dokumentlar ko'taringlar. Bir qismi qoldirdik vaqtincha. Baribir shu tarqatiyordi, ish qilib qishloq xo'jaligida rivojlanishni o'ldirdi. Nima uchun prezident mana shunday edi? Kadrlar masalasi bo'yicha. U agar unga tashab qo'ysa, kadrlarni 50% tashlardi ishda. Qo'ymadim. Men aytmayapman, Karim xatosi ko'p. Juda ko'p xatosi. Agar maslahatlarga quloq solsaydi, vaqtga tushmardi. Vaqtga tushmardi. Lekin boshida maslahatlarga quloq solarmidi? Postoyanno maslahat qilardi. So'ng oxirgi yillarda maslahat ham qildi. Oxirgi yillarda xalqdan ajraldi. Mana shu eng katta xatosi buni. Oxirgi yillarda xalqdan ajraldi. Bilib qo'ying, lubovoz respublikada promishlenost bo'lmasa, u respublika bo'lmaydi hech qachon. Bizda xodimlar shu respublikani sekin-sekin shavkat bramosh ko'taryapti. Ismoil Jo'rabekov tabiatan nihoyatda faol, jismonan pishiq va aytish kerakki, o'zini
canını kadırlaydıgan şahslar taifasiga mansup insan. Bugün o kişi 92 yaşını karşılayıptı biz. İsmail Jo'rabekov bilan uzoq suhbatlashganda yana bitta savolni ham berdiksiz. Mana nihoyatda jismonan sog'lomsiz, ruhan tetiksiz, 92 yoshni qarshilayapsiz. Siz endi juda katta mas'ul lavozimlarda ishlagansiz. O'zingizni, sog'lig'ingizni avaylash, asablaringizni buzilmaslik uchun, kayfiyatingizni ko'tarish uchun yoki eng og'ir vaziyatga tushib qolganingizda qanday yo'l tutar edingiz degan savolni ham berdik. Mana u kishini javoblarini eshiting. Ochiq aytaman. 100 gram aroq ichaman. Hozir ham ichasizmi? Yo'q. Ichmaysiz. Yo'q. Qachon to'xtatdingiz? Ancha bo'ldi. Islom Karim ichardilarmi ko'p? 100 gram ham garayapsiz do'qlar. Ha. O'zini kabinetga var yo, davolatga xonasi bor. Meni kirgizib ikkalamiz 100 gramdan ichardik. Davlat va jamoat arbobi. Uzoq yillar mas'ul davlat mulozimi bo'lib ishlagan Ismoil Jo'rabekov xalqimizning ko'z o'ngida yashab mehnat qildi. Eng murakkab va og'ir damlarda mamlakat miqyosidagi muammo va masalalarni yechishda adolat tomonida turishga harakat qildi. To'g'ri, ba'zan xato va kamchiliklarga ham yo'l qo'ygan bo'lishi mumkin. Beayb Parvardigor, ammo hech kimga ataylab yomonlik qilmadi. Boshiga mushkul ishlar tushgan og'ir paytlarda ham vatanni tark etmadi. Shuning uchun bo'lsa kerak, u bugun e'zozda. Bugun ham yurtimizning Suv xo'jaligi vazirligida o'zining bilim va tajribalarini shu soha yoshlari va mutaxassislarga o'rgatishdan charchamaydi. 92 yoshni qarshilayotgan davlat va jamoat arbobi Ismoil Jo'rabekov hozir ham jismonan tetik va ruhan baquvvatdir.